Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Dasturimizni quvonchli xabar bilan boshlaymiz. Bugun 30-iyun kuni xonanda Sevinch Mo'minovaning tavallud topgan kuni. Shu munosabat bilan xonandamiz haqida qisqacha ma'lumotlarni e'tiboringizga havola etamiz. Sevinch Mo'minova 1982-yil 30-iyunda Farg'onada san'atkorlar oilasida dunyoga kelgan. 5-6 yoshdanoq Sevinch qo'shiq kuylab hammani lol qoldirardi. Maktabni tugatgandan so'ng xonanda poytaxtimizdagi Mannon Uyg'ur nomidagi Toshkent davlat madaniyat institutining rejissura fakultetini tamomladi. To'lin oy ilk qo'shig'ini Sevinch Navro'z bayramida kuylaydi. Xonanda ijod davomida 6 albom yaratdi. Bular To'lin oy, Sog'indim, Yuragim nolasi, Yagonam, Olib ket, Sevasan meni albomlaridir. Sevinch tez orada nafaqat O'zbekiston hududida, balki AQSh, Rossiya, Istanbul, Ozarbayjon, Tojikiston, Qirg'iziston davlatlarida ham mashhurlikni qo'lga kiritdi. Faqat qo'shiq kuylabgina qolmasdan bir necha filmlarda ham rol ijro etgan. Yusuf Roziqovning Dilxiroj, Bahrom Yoqubovning Baxt uchun million, Tsunami, Qish ertagi filmlarda bosh rollarni ijro etgan. Xonandamiz bugun 36 yoshini qarshi oldi. Kanalimiz nomidan Sevinch Mo'minovani tavallud ayyomi bilan chin qalbimizdan tabriklaymiz. Oilaviy baxt hech qachon tark etmasin. Kanalimizni kuzatishda davom eting. Dasturlarimiz sizga ma'qul kelayotgan bo'lsa, like bosishni unutmang. Sizning fikringiz biz uchun qadrlidir. Bizga bo'lgan e'tiboringiz uchun rahmat.